Aziz do'stlar, bugun 14-noyabr haftaning 5-si juma. Oldinda bizni dam olish kunlari poylab turibdi. O'shaning uchun ham kayfiyatimiz ertaga dam olasan degan so'zni o'zi insonni bir pog'onaga kayfiyatini ko'tarib Energiya qo'yadi. beradi. Ha. Xuddi bir vrachchi huzuridan masaj olib chiqqanday gapni o'ziga maza qilamizda. Bildingizmi? Xo'sh, mehmon taklif qilib oldik va mehmonimiz ana shunday vrachlarimizdan tibbiyot fanlari nomzodi nevropatolog va ignoterapevt. O'zbekchasi shunaqa bo'ladimi? Igloukalovniya deydi-yu. Nina bilan davolash ajoyib shifokorimiz insonlar salomatligi yo'lida hormay olmay xizmat qilayotgan va nima yangilik, qanday yutuqlarga erishayotganligini o'zlari aytib beradilar. Azizbek Sharif tashrif berganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'linglar, hormayda salomatmisizlar? Xayrli tong hammalaringizga. Rahmat. Juda ham xursandman ko'rganimdan. O'zbekistonga kelganimdan xursandman, to'g'risi. Qayerdansiz o'zingiz? Biz Xitoyda edik, ancha vaqt. O'zingiz asli qayerdasiz? Biz asli Qashqadaryodanman. Aha. Faoliyat yuritamiz Toshkentda. Aha. Lekin ishlaymiz Xitoyda. Ishlaymiz Xitoyda, ma'ruzalar, leksiyalar o'qiymiz. Dam olamiz Shvetsariyada. Endi shifokor bo'lganingizdan keyin dam olishga uncha vaqt bo'lmaydi. Chunki Xo'p. bizda davolaydigan bemorlar og'ir kategoriyadagi bemorlar. Ya'ni dorilarni olib, lecheniyalarni olib hamma joyda aylanib bo'lgan. Rossiya, Turkiya, Hindistonga borib natija bo'lmagandan keyin nima qilaman deb turgan bemorlar kategoriyasini davolaymiz. Ha, endi to'xtab turasiz shu yerda. Voy. Ana shunaqa og'ir bemorlar, umuman o'zi men kasal bo'lib qoldim deydigan odamlarni siz men oldimga olib keling. Aziz aka, nina bilan davolash bizda qanchalik urfga kirgan, hali qanchalik odamlar bunga o'rgangan? Nima o'zi u nina bilan davolash? Nima uchun xitoyliklar bu bilan shug'ullanadi? Nima uchun butun dunyo bunga o'tib ketmayapti? E'tibor Nima kuchaytiryapti. beradi o'zi nina bilan davolash? Juda chiroyli, yaxshi savol berdingiz. Qarang. Nina bilan davolash uslubi eng qadimgi davolash usullaridan hisoblanadi. Buni vatani qadimgi Xitoy. Tarixi 4000 yillik tarixga ega. Oho. Agarda olimlar statistika qilgan, butun dunyo bo'yicha igna bilan tuzalganlar sonini bitta taroziga qo'yib, boshqa davo usuli bilan ikkinchi taroziga qo'ysa, nina bilan tuzalganlar soni ko'proq ekan. Ha, taroz bilan bosadi. Shunaqa. Nega? Chunki bu tabiiy yo'l orqali hech qanaqa dori-darmonlarsiz ko'p murakkab kasallarni davolab tuzatish mumkin. Xo'p, nima kasallarni davolash mumkin nina bilan? Qarang, oddiy shamollashdan boshlab bosh og'riq va og'ir tug'ma nuqsonli kasallar bor. Buni shifokorlar biladi. Masalan, spina bifida, atreziya ani, ya'ni tug'ma nuqsonli bemorlarni ham igna bilan hujayra gen darajasida davolash mumkin. Aynan biz shuni ilmiy tadqiqot ishini olib borganmiz. Doktorskiy dissertatsiyamiz bo'yicha 18 ta gen hujayra darajasida igna terapiyani, ya'ni ignani ta'sirini o'rgandik. Bizgacha ham igoterapiya yo'nalishi bo'yicha ko'p ilmiy tadqiqot ishlari olib borilgan, o'shaning uchun samaradorligi juda ham katta. Buni bilasizmi, bilish uchun, tushunish uchun odam bir marta hech bo'lmasa o'zida his qilish kerak. Nega? Bir marta igna olgan odam boshqa davo usulini xohlamay qoladi. Yo'q. Nimaga? Organizm o'rganib qoladimi shu? Yo'q, o'rganib qolish degan narsa yo'q. Ignani mohiyati nimada? Mohiyati shundaki, inson tanasini o'zini o'zi davolash mexanizmi ishga tushadi. Masalan, deylik, qo'lingiz kesilib ketsa, qo'l kesilsa, tegmasangiz ham o'zi bitadi. Xuddi shunaqa ichki a'zolarda ham o'zini o'zi davolash mexanizmi ishga tushadi. Faqatgina nina bilan shu joylarda kasallik bor deb ko'rsatib beriladi, bo'lgani shu. Tug'ma kasallarni deyapsiz. Ularni butunlay sog'aytirib yubormaysizlar, balkim To'g'ri. kuzatiladi. Ya'ni dori-darmonlardan-da ko'ra ko'proq, yaxshiroq natija olish, reabilitatsiya qilish mumkin. Ya'ni 100% degan ma'noni aytmayapman. Yengillashadi. Ancha yengillashadi. Dori-darmonlar, masalan, nojiya ta'sirlari ko'p. Ayniqsa yosh bolalarda juda ham ko'p nojiya ta'sirlar bo'lishi O'zi mumkin. bolaga dori ichirish o'zi bir muammo narsa. Qarang, Xitoyda dorini ovqat qilib emas, ovqatni dori qilib iste'mol qilishni o'rgatishadi yoshlikdan. Bizda masalan, kimni uyiga qarasangiz, xolodilnik to'la dori. Hammani uyida bir sumka, bir korobka dori. Dori gap. Odamlar oladi, lekin uni iste'mol qilmaydi, ozroq iste'mol qilgandan keyin. Xitoyda teskarisi. Mana yaqinda Xitoydan keldik, aptekaga kirdikda qo'limni qaysi doriga tegmasin, 80% faqat giyohlardan qilingan.
qarang. Tabiiy. Shunaqa, tabiiy. Qarang, necha yoshdan olish mumkin muolajalarni, igna muolajalarini? Xitoyda, Tibetda tug'ilgan chaqaloqdan boshlab nina qo'yishadi. Tug'ilgan chaqaloqdan. Bu aslo og'riqli emas, stress bo'lmaydi. Uni chaqaloqlarning o'zini maxsus ninalari bo'ladi o'zi. Uni qalinligi sochni tolasidan ham ingichka. Oho. Shunaqa Azdagi teridagi pora deymiz-ku mana. Pora, to'g'ri. Kichiklar shu nafas oladigan joy. Shu yerga qo'yiladimi? aynan o'zini nuqtalari bor. Bu nuqta bu nima? Bu nuqta nerv tugullar hisoblanadi. Nerv tugullarni o'ziga qo'yiladi, tochkasiga qo'yiladi. Shundagina siz kutgan natija bo'ladi. Shunaqa, endi bu uchun misol biz 24 yildan beri shu bo'yicha faqat shug'ullanamiz. Ertalab ham, kechqurun ham, tursak ham o'qishimizda biz qo'shimcha narsa bilan shug'ullanmaymiz. Doktor kelsa shu mazam qochayotganim esimga tushdi. Darrov bilinadi. Va sizlarimizdagi ko'pchilik bu amaliyotni o'zida Aziz aka mazalari qochdi. Maza bo'lmayapti. Hozir qarang. Masalan deylik, insult bo'lib qoldi yoki o'zidan ketib qoldi. Yo'q, misol, bemor. Misol deb ayting. Bir bemor insult bo'lib qoldi, mazasi qochib qoldi. Shunaqa bemorga o'zini nuqtasi bor, shuni qo'yganda insult asoratlari birdaniga tarqalib miyasi ochiladi. Yoki davleniyasi ko'tarilib ketdi 200 ga. Nuqtalari bor, bir 4 ta yo 5 ta nuqtasini shuni boshini orqasiga qo'ygandan keyin davleniyasi shunday tushishni boshlaydi. Qonni suyultiradigan nuqtalar bor. Ya'ni butun umr dori-darmon ichib yurmaysiz, shu nuqtani qo'ysa, keling xohlasangiz hozir shamollashga sizga nina qo'yib beraman. Qani? Siz o'zingizda nimani his qilasiz? Qayerga qo'yasiz ninani? Bu mana shu ikkita burunni yoniga qo'yib beraman. Teletomoshabinlarga ham ko'rsatib beraman. Agarda siz ham shamollab qolsangiz, mana shu ikkita burundagi yondagi nuqtani bosganda og'riq bo'ladi. Agarda og'riq bormi, bilingki sizda shamollash boshlangan. Shu nuqtani massaj qilasiz. Ikkita barmog'ingiz bilan 1-2 daqiqa shamollashingiz, burun bitishlaringiz ancha ochiladi va yaxshilanadi, yengillashadi. Natijasini 2-3 daqiqada sezasiz. 1-2 minut qilganingizdan so'ng. Hozir menga nina qo'yasizmi? Albatta sizga nina qo'yish uchun kelinman. Hasan Komilov, qani siz? Shu ashulacha jonga tegib turibdi. Hasanga qo'yaylik shu ninani. Hasanga qo'yamizmi? Dunyo shunaqa ajoyibotlarga to'la ular bunaqa tabobatni o'rganish kerak, bunaqa tabobat uchun o'qish kerak. Hasanga qo'yganmiz. Hasan biladilar. Keling sizga Studiyamizda qo'yaylik. ko'pchilik bu amaliyotni o'zida bajarib. Maqlay, divanga yotaymi? Yo'q, o'tiring. O'tirsangiz bo'lgani. Hech hayajonlanmang, qo'rqmang. Hozir biz nima qilamiz? Shamollashga qo'yib beramiz. Tanadagi yengillikka qo'yib beramiz, quvvatga qo'yib beramiz. Qani? Voy, cho'kib ketsam dingillab. Ana Qani? O'tkiraka orisa ayting. yo'q, og'riq yo'q. Bo'ldi? Voy, nina juda ingichka ekan nina. Kirgani. Hatto tanaga kirgani bilib. Ko'rdingizmi? Nimada yordam beradi endi? Bu hozir bosh og'riqqa qo'ydik. Keyin shamollashga qo'ydik va tanadagi og'riq, charchoqqa qo'ydik, quvvatga qo'ydik. Ya'ni oyoqlarda og'riq bo'ladimi, belda og'riq bo'ladimi, yengillashib, hozir mana qo'yganimizdan so'ng oyoqdagi og'riq bilan tepadagi ninalarni nima bog'liqligi bor. To'g'ri. Biz hozir qo'ygan ninamiz to'g'ri markaziy nerv sistemaga ta'sir qilib, miyaga ta'sir qilib, miya orqali belga boradi. Programma beriladi. To'g'ri. Ya'ni har bir nuqta to'g'ridan-to'g'ri ichki a'zolar bilan bog'liq, markaziy nerv sistema orqali. O'shaning uchun ham masalan oddiy tish og'risa ham o'zini nuqtasi bor, qo'ysangiz tish og'rig'ligi qoladi. Agarda yallig'lanish bo'lmasa, og'irlik darajasiga qarab. Masalan, zreniya past, ko'rishingiz yaxshi bo'lmasa, qo'yadigan bo'lsak, ignadan keyin 15 daqiqadan so'ng ko'zingiz ravshanligini sezasiz. Ya'ni ko'zingiz oldidagi parda shunday ko'tarilganini bilasiz. Yoki masalan, mana o'tgan hafta bir voqea bo'ldi. Bir xo'jona keldilar, arang ko'tarib olib kirishdi. Belda grija, oyoqda oyoqda osteoartroz, ya'ni bo'g'imlarda shishish, shamollash, og'riq chidab bo'lmaydigan darajada hattoki o'tira olmaydilar. Yotqizdik. 5 kun davomida lecheniya qildik. 5 kundan keyin o'zlari shunday turib, yurib chiqib ketdilar. Aziz aka, bitta savol. Mana ninani ishlatasiz-a? Bu bir marotaba ishlatadigan ninami yo sterilizatsiya qilib yana ishlatasiz? Albatta, yo'q. Biz faqatgina bir marotaba ishlatamiz. Har safar yangi. To'g'ri. Chunki bu sterilizatsiya qilinmaydi, sababi o'tmas bo'lib qolishi mumkin. Va undan ko'ra yangi ishlatgan afzalroq va sanitariya epidemiologiya talabga javob beradi. Demak, bir marotabalik ishlatiladi.
anaqa mana shu tochkalar deyapsiz, nuqtalar deyapsiz, qo'ysa boshi og'rib ketar ekan. Anaqa erkaklarga nina qo'yganda puli ko'payib ketadigan ninalar yo'qmi? Shunaqa tochkalar. Qarang, shuni Daromad keltirib yuboradigan, ishlarni omadini keltirib yuboradigan, ishlar yurishib ketadigan tochkalar yo'qmi odam? bor, shunaqa tochka bor. Bu tochka nima qiladi? Xitoyda hamma narsa bor. Qarang, stress bo'lsa, masalan, kayfiyatingiz bo'lmaydi, stress, depressiya, vahimaga tushasiz. Ishlagingiz kelmaydi. Tushkunlikka tushib qolasiz. Biz sizni nima qilamiz? Mana shu stress, vahima, depressiyani bloklab beramiz. Keyin kuladigan, xursand bo'ladigan, fikrlaydigan, logika, mishleniya, mantiq nuqtalari bor. Shu nuqtalarga qo'yganimizdan keyin miyadagi fikrlar, kayfiyatlar ko'tarilib, yanada optimistik bo'lib, yanada harakat qilaverasiz. Maqsadlar sari. Mana shu biron bir davo uchun kelyapti oldingizga Bemor. Necha kunlik muolaja bo'ladi kamida? Uzoq. Bir kurs lecheniya 5 kunlik Besh kun, lecheniya. 5 kun kurs. Ha, Bir shunaqa. kurs Bir yilda bo'ladi. necha marta olish mumkin? Endi kasallik yengilligiga qarab, agarda yoshartirish bo'lsa, 1 yilda 1 marta olsangiz yetadi. Bu haqda gapirmang. Yoshartirish ertaga ayollarimiz ochib bo'lib ketadi. Yoshartirish deganda qarang. Yoshartirish bo'lsin, menga Yuzni mana hozir Yevropa, Amerikada botoks va har xil ximikatlardan chiqib, akupunktur kosmetologiyaga o'tishgan. Ya'ni yuzga nina qo'yiladi, yuzda ajinlarni tabiiy tekislab beradi, keyin dog'larni oqartirib beradi. Natijasini 1-2 kunda ko'rishingiz mumkin va masalan, yana ayollarni labini masalan 50 yoshli ayol bo'lsa, 18-20 yoshli g'uncha lab qilib beradigan usullari bor. O'sha ningizdan 5-10 ta bering menga. Tabiiy. Uyda chaqang kerak. Yo'q, o'tkirayotganikini olamizmi, olmaymizmi? Necha Yo'q, minut? hali bor yana. Hozir Qancha tursin, turish kerak 5 minut, 10 minut Yaxshimi? tursa, Mayli. gapirib Shoshayotganim o'tirsa yo'q. bo'ladimi yo gapirmay turish? bemalol gapirsa ham bo'ladi, yursa ham bo'ladi. Uni ziyoni yo'q. Voy. Oldin biz nima qilardik? 9 santimetrlik ninalarimiz bor. Shu ninani qo'yib berib, uyiga yuborardik. Ya'ni u nina bunday oddiy ukolli ninasidan emas, u ipga o'xshagan, yurgan paytingiz tanada u egiluvchan ipda aylanib yuraveradi va o'sha kasallikning nuqtasini ta'sir o'tkazib, so'rdirib yubortiradi. O'shaning uchun oldin shunaqa qilardi, endi hozir qilmayapmiz, zamonaviy meditsina rivojlangandan keyin boshqa usullar chiqqan. Qoyil. To'g'ri-ku. Buni bir kurs lecheni olishimiz kerak ekan shundan. Mana bizga maxsus yoshartirishlar bo'yicha kelishadi. Ichki a'zolar yosharadi. Yosharganini qanday bilasiz? Masalan, siz yoshligingizda esingizda bo'lsa, 25, 30, 40 yosh yoki 35 yoshlarda siz 24 soat ishlagansiz, charchamasdan. To'g'ri. Tanada quvvat bo'lgan. Hozir esa osilib qoladi. Obedgacha ertalab turishingiz ham qiyin, masalan, obeddan keyin yana osilib qolasiz. Bizani bir kurs lecheniyadan keyin shu simptomlar, shu belgilar sizda bartaraf bo'ladi. Qoyil. Miyalaringiz tiniqlashadi, fikrlaringiz ravonlashadi. O'shaning uchun nafaqat biz O'zbekistonda, chet davlatda ham, chet davlatga ko'p taklif qilishadi. Biz borib bemorlarni davolab kelamiz. Kitoblar turibdi oldingizda. Bu qanaqa kitoblar? Bu bizani ilmiy tadqiqot ishimiz bo'yicha yozgan kitobimiz bo'ladi. Xitoy tilida ekan. Bu kitob 4 ta tilga chiqqan. Qoyil. O'zbek tilida bu bizani mana bu Xitoy tilida chiqqan kitobimiz. Yaqinda Xitoyga borib, Tyanzin universiteti kichkina taqdimotini o'sha professor, dotsentlarga taqdimot qilib keldik. Xitoylik hamkasblar mana shu qilayotgan ishlarni qo'llab-quvvatlaydimi? Masalan, ularni meditsinasi bu, Xitoy meditsinasi deyapsiz. Mana siz O'zbekiston fuqarosisiz. Uni qanaqadir olib qo'yayotgandek, bir o'rganib, bir targ'ib qilayotgandek bo'lsangiz, ular rad qilmaydimi sizlarni? Qarang, Xitoyda meditsinasi bilan bizda meditsinaning sal farqi bor. Xitoyda igloterapiyasi meridianlarga asoslangan. Ya'ni u narsani o'lchab bo'lmaydi, ko'rib bo'lmaydi, sezib bo'lmaydi. Bizdagi bu dalillarga asoslangan. Ya'ni har bir nuqta qayerda nima joylashgan, bu nuqta qanday qilib markaziy nerv sistemaga borib ilmiy tadqiqot ishlarini olib borganmiz. O'shaning uchun bizda igloterapiya dalillarga asoslangan igloterapiya hisoblanadi. O'shaning uchun xitoyliklarning o'zi ham bizni ko'p leksiyaga, ma'ruzaga chaqirishadi. Xitoyga tez-tez boramiz. Mana hozir oyda oxirida yana uchib ketamiz Xitoyga, boshqa universitetga. Hozir Tyanzin universitetiga bordik. U yoqqa ham borib taqdimot qilib kelamiz kitobimizni. Ya'ni xitoyliklarning o'zi ham e'tirof etishgan. Xitoyda ikkita universitet bilan hamkorligimiz bor. O'tgan hafta Xitoyda universitetdan talabalar, professor, dotsentlar ham kelishdi bizga aynan shu bizda davolash usulimizni o'rganish uchun.
hol. Yo, endi nima demoqchimanki, ularni biznesini olib qo'yayotganinglarga, ularniki hali bemorlar masalan, bu yoqqa o'tib ketayotganiga ranjimaydimi? Mana bitta narsa bilasizmi? Sirini ochadimi sizlarga demoqchiman. Yo'q, sirini ochmaydi. Sirini ochmaydi. Sirini ochmaydi. Igoterapiya mana professional mutaxassislar Xitoyda o'zida ham asl sirlarini ochishmaydi. Nega? Chunki nimaga qanaqa qilib bu davom etishi kerak-ku? Bu qadimiy davolash. Bu avloddan avlodga o'tadi. Avloddan avlodga o'tadi. Shunaqa. Ketishadi. Xitoy universitetlarida ham standart igoterapiyani o'rgatadi. Asosiy sir asrorlarini uni masterlariga borib o'qitiladi, o'rganiladi. O'rganishingiz mumkin. Shunaqa. Biz borib mana Tibetga alohida borib ustozlarni ishonchini oqlab, borib o'rganib kelganmiz. Va bizda ham mana O'zbekistonda ham nima uchun igoterapiya ko'p rivojlanmagan? Sababi oldingi ustozlar yetarli darajada shogird chiqarishmagan. Va Xitoyda bitta fojia narsa borki, ular dinsizlik muammosi. Olimlarga eng birinchi narsa bu ilm zakoti bor, olgan ilmi sizniki emas, shogirdlarniki. Shunaqa. Bo'ldi. Unaqa bitta pochka menga shundan berasiz. Uni o'zingiz qila olmaysiz. O'z Yo'q. qo'yamiz, ha? Men uni odamga qo'ymayman. Bizda Ertalabdan salom deb reklama roligiga qo'yaman. Yana ham tinuvroq, yana ham qiziqroq bo'ladi. Yo'q. Hozir qarab turing, bitta pochka bering. Reklamaga qo'yib yuboramiz hozir. Reklama Minada. tomosha qilamiz. Ketdik. Bugun 14-noyabr, nasib etsa haftaning 5-si, ya'ni juma. Barchaga ayyom muborak bo'lsin deymiz. Va aziz mehmonlarimiz, ajoyib xonanda, student qizimiz Ruxshona Qurbonova hamda Azizbek Sharipov, nevropatolog, nina bilan davolash ustasi. Qadamingizga qatnashadi. Hammalaringizga rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Ketyapsizmi? Yo'q, suhbat juda chiroyli ketyapti. Shunga rahmat aytaman. Shundan xursand bo'lyapman. Hop, endi biz xulosani eshitmadik-ku Aziz aka. O'tkir aka nima bo'ldi? Ignani qo'ydinglar. Yaxshimi? Yoshardim. Yo'q, ey. 1 2 3 5 ta Qanday ninada. bildingiz yosharganingizni? Yosharganingizni qayerdan bildingiz? O'ynagim kelyapti. Raqsga chiqim kelyapti. To'g'ri. Bilmadim, Ruxshona bir qo'shiq aytsa. Ruxshonadan iltimos qilamiz Ruxshonadan bunda. Ruxshona qo'shiq aytsa o'ynayveramanmi bilmayman. Bo'ldi. Imom ta'limda salto o'qib beramanmi hozir, kim biladi? Shunaqa hali Energiya, ощущение, quvvat energiya keldi deydi. deng. Anaqa shunaqa sezgi organlarimiz. Ha. Juda ham. Inan ta'siri shunaqaki, momentalno sezasiz. Ha, darhol Ya'ni seziladi. 1 soat, 2 soat kunlab emas. Qo'yildi, o'sha zahoti kasallikni og'ir yengillik darajasiga qarab birdaniga sezishni boshlaydi odam. Kayfiyatni ko'tarishga ham qo'ysa bo'ladimi? Kayfiyatni ko'taradigan ham bor. Tushiradigani ham bor. Dilfuza opa, Qarang, agarda qachon boramiz? yig'laydigan, stress bo'ladigan bo'lsa, men o'tgan bir ko'rsatuvda aytgandim. Masalan, erkaklar, masalan, uyga keldinglar, ayollaringiz doim yig'lab, siqilib, sizlar tushkunlikka tushib kutib olmasa, bitta Bitta nuqtasi nina bor. qo'yinglar. Bitta nuqta bor. Nina qo'ysa bo'ladi, endi hamma qo'ya olmaydi. O'sha uchun nuqtasini o'rgataman. Shu nuqtani qo'lingiz bilan bosasiz. Bu nuqtani joylashuvi mana shu yerda joylashgan. Ikkita qoshning o'rtasida. Shuni bosasiz. Agarda, to'xta, qara, eshiting. Agarda vaqt yetmasa, bosgani shu joyni shunday o'pib qo'ysangiz, shunday tabassum bo'lib, kulib, xursand bo'lib, sizda Endi men tasavvur Yo'q, qilolmayman. endi sizlarni ayollaringlar yaxshi kayfiyatda kutib olmasa deyapsiz. Agar ayol kishi voy dadajonisi yaxshi keldingizmi deb kulib chiqsa-da, ha deb kirib kelsa, unda nima qilish kerak? Unda erini ham unda erini unda erkak kishini shu joyda o'pib qo'yish kerak. Yo'q, mana qarang, men tushuntirib beraman. Salkam doktor bo'lib ketdik To'g'ri. aka biz ham. Kelganda ayolimizni kayfiyati bo'lmasa, ikkita qoshning o'rtasidagi nuqtani bosish kerak. Agar teskarisi bo'lib yomon kayfiyatda kirib kelsa, u bosganning foydasi yo'q. Skоворodkani olib o'sha yerga qarab, mo'ljalli to'shni olish kerak. Bo'ldi, kayfiyat zo'r bo'ladi. Ovozi ham o'chadi. Boshqa qavotim shu qilmaydi. Ana ko'rdingizmi, biz ham bilamiz to'chkalar. Yordam bermas ekanda Yo'q, erkaklarga. yo'q. Skоворodga yordam berish mumkin. Ha. Tova yordam beradi. Pichoqga tegmaslik kerak. Kelinglar. Shu Aziz aka, ana yuzimga bundan nina qo'ydingiz, qo'limga, peshonamga nina tiqib qo'ydingiz. Shu bir yana ikkita nina tiqish kerak edi-da. Yo'q, sal kamroq bo'ldim degan, o'ynadim, o'tirgan joyimda o'ynadim-da. Ikkita nina bo'lganda ham turib o'ynaverardim. Bizga kelsangiz bir kamida 50 ta bo'lmasa 100, 200 ga yaqin nina qo'yamiz. Voy, bittada. Bittada. Siz unda uchadigan bo'lasiz. Nafaqat o'ynaydigan, yuradigan, uchadigan bo'lasiz. Hamma kosmonavtlar sizlar orqali o'tar ekanda. Xitoyda 2008-yil Olimpiada o'yinlari bo'lganda, o'shanda eng ko'p oltin rekord darajada Xitoy olgan. Shunda biz aynan shu payt Xitoyda edik. Xitoyda o'sha yerdagi olim professorlari bilasizlarmi, nimani siri nimada deb. Ha, nimada? Biz nina qo'ydik borib.
o'sha sportsmenlarga nina qo'ydik, reabilitatsiyasi zo'r bo'ldi, charchoqlarni nina bilan chiqarib tashladik. Mana bizani hissamiz katta, doktorlarni deb shifokorlar juda xursand bo'lishdi. O'shaning uchun biz ham kelsangiz, bu antidopingga kirmaydimi? yo'q, antidoping kirmaydi. Har qanaqasiga o'lchaganda ham maksimalni tanani o'zi faollari oshadi, tabiiy yo'l orqali. Ha, yaxshi. To'g'ri. O'sha yoshartiradi. Charchoqlarni birdaniga chiqarishga yordam beradi. Shuni eshitding mana, ko'rdingizmi? Katta, kichik farqi yo'q ekan. Keyin mana bizga san'atkorlar ham murojaat qilishadi. Agarda qo'shiq aytganda tovushlaringiz qurib qolsa, tomoqlaringiz nuqtalari bor, qo'ygandan keyin tomoqlaringiz qo'llarni tiniq chiqargan bo'ladi. Keyin hayajon yo'qoladi. Duduqlanishlar yo'qoladi. Aziz aka, sizga katta rahmat. Bugun erta tongdan qimmatli vaqtingizni ayirmasdan ertalab salomga tashrif buyurganingiz uchun. Biz albatta u Ninani bitta kurs litsenziyasini, ya'ni muolajasini olamiz. Tomoshabinlarimizga yaxshi maslahatlar berdingiz. Kattakon rahmat aytamiz sizga. Sog' salomat bo'ling va yana ko'rsatuvlarimizda sizni kutamiz. Qolaman. Rahmat kattagon. Yangiliklar Hammalaringizga bilan. omad, sihat, salomatlik tilayman. Rahmat. Aziz akamni kuzatib kelguncha sizlar ham zerikib qolmanglar. Ertalabdan salomning eng qiziq lavhalari, eng ko'rimli lavhalari bu reklama. Tomosha qilib turinglar.